بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا ular iymon keltirganlar bilan uchrashib qolishganda iymon keltirdik deyishadi. Biz ham iymon keltirganmiz deydi. Shunday munofiqlar bilan o'tirib qolganingizda o'zi namoz o'qimaydi. Yoki o'qsa ham dinga hech qanday xizmati yo'q. Qur'on hadisga itoat qilmaydi. Lekin nima deydi? Biz ham musulmonmiz. Biz ham ota-bobolarimiz avliyo o'tgan. U bu deb maqtanadi. O'zini va ajdodlarini shuni dindor qilib ko'rsatadi. Umumiy olganimizda bizi zamondagilar shunday. Sahobalar zamondagilar esa aytadiki, biz ham iymon keltirganmiz, biz ham musulmonmiz deyishadi. Va iza xalau ila shayatinihim va o'zlarining shaytonlariga xolib qolganlarida, shaytonlari bilan yolg'iz qolganlarida qalu inna ma'akum albatta biz sizlar bilan birgamiz, innama nahnu mustahzi'un albatta biz faqatgina masxara qiluvchilarimiz, pastga uruvchilarimiz deydilar. Shaytonlardan maqsad biri haqiqiyki, o'zini shaytoni bilan qolganda. O'zi yolg'iz qolgan vaqtda musulmonlarni, mu'minlarni masxara qilib kuladi. Shaytoniga aytadiki, men sen bilanman, seni gaping to'g'ri deydi. Men ularni aldab aytdimki, ularni masxara qilyapman deydi. Masalan, o'sha o'zini dindor ko'rsatib dindan gapirsa, keyin siz ham biroz dindan gapirasiz, u sizni tashqaridan tasdiq qilyapti-yu, ammo ichkaridan masxara qilib kulyapti sizni. Chunki bu ahmoqlik deb o'ylaydi. Qur'on hadisga amal qilishlikdi, bu johillik deb biladi. Mana hozir ko'ryapsizlar, ko'pchilik olimlarimiz, boshqalarni qo'ying. Faqat Qur'on hadisga amal qilaylik desiz, ay mumkin emas deydi. Payg'ambarimiz zamonidek bo'lishi mumkin emas. Zamonlar o'zgardi. Bu zamonda o'zini bir kayfiyati bor, o'zini holati bor. Zamonga qarab ish tutishlik kerak. Zamon senga boqmasa, sen zamonga boq degan. Deyishib, qat'iy dalillarni keltirishadi. Shaytonlardan maqsad ularning rahbarlari bo'lishi mumkin. Uchta tafsir bor bu yerda. Rahbarlarning oldiga borganlarida rahbarlari ularni ma'lumot qiladi. Seni biz falonchi kishilardan ko'rdikmi? Vahobiylardan yurgan ekansanmi? Vahobiylarning masjidiga boribsan ekan, vahobiylar darsda o'tiribsan ekan. Desa, "Yo'g'e" dedi. "Biz sizlar bilanmiz" dedi. Biz ularni masxara qilgani bordik, aybini topgani bordik dedi. Borib hamma ayvini tekshirib o'rganib keldim dedi. Ularda shunday shunday sirlari bor ekan dedi. Bir kuni bir odam aytayapti. Meni dedi, Abduvalini shogirdlari ko'p da'vat qilishdi dedi, masjidga da'vat, darsiga dedi. Bormadim, keyin bir kuni bir borishlar tekshiradim. Keyin bordim dedi. Dars boshlandi dedi. Men odamlarni kuzatyapman dedi. Shu narsani ko'rdimki dedi, Abduvali dedi, nihoyatda gapga usta ekan dedi, hammani sehrlab qo'ydi dedi. Men ichimda zikr qutiribman dedi. Menga ta'sir qilmasin dedi. Odamlar o'zini yo'qotib qo'ydi dedi. Qanchasi yig'layapti, qanchasi ta'sirlangan dedi. Kuchlari o'zida emas dedi. Men hammasini kuzatib, haqiqatni bilib keldim dedi. Qarang, innama nahnu mustahzi'un. Biz pastga uruvchilarmiz, biz masxara qiluvchilarmiz. Ularni ichiga boramizki, shu masxara qilgani. Ularni oldida ha, sizlar to'g'ri, sizlar to'g'ri deymiz, ammo masxara qilamiz deydi. Munofiqlarning sifati bular. Ya'ni bunday insonlarga ehtiyotkor bo'lishingiz kerak. Masxara qilishiga yo'l qo'ymang, xususan zohiriy holatda masxara qilishga yo'l qo'ymang va zohiriy bir hurmatiga aldanmang. Buni insonlar ko'p. Shu yerga ham kelishadi, ko'p kelishadi. Zohiran qarasangiz, ko'p kishilar o'ylaysizlarki, bu nihoyatda va ilmni yaxshi ko'radigan, ahli ilmni yaxshi ko'radigan deb o'ylaysiz. Unday emas. Bu yerga faqatgina bir holatni ko'rib, bittikda ayb topsa-da, kamchilik topsa, chiqib sayrasa bulbuldek shuning uchun keladi xolos. Boshqa hech qanday maqsadi yo'q. Masxara qilgani keladi xolos. Shaytonlardan maqsad uchinchisi o'zini ham tovoqlari. Bunday rahbarlar emas, ham tovoqlari. Oddiy o'ziga o'xshagan shaytonlar. Qarang, Alloh taolo shayatinihim o'zlarining shaytonlariga deb ularni izofa qilib bog'layapti. Bular ham shaytonda. Ularni oldiga borganda atrofidagilar ma'lumot qilsa, "Yo'q, biz sizlar bilanmiz" deydi. Va izalaqu aslahu laqiyu. Laqu aslida laqiyu bo'lgan.
Huzifati dammatu lil istisqal. Laqiyuda yadagi zamma tilga og'ir kelganligi uchun hazb qilindi. Summal ya'u ya hazb zamma hazb bo'lgandan keyin ya sokin bo'lib qoldimi? Keyin ya ham sokin hazb bo'ldi liltiqoiha sakinatan ma'al wa'u. Ya sokin holatda vav bilan uchrashganligi uchun. Bu sarfiy qonunlarga ishora qilyapti. Laqiyu bo'lganida laqu bo'lib qoldi. Allazina amanu mana iymon keltirgan bilan uchrashganlarida qalu amanna biz ham iymon keltirdik deyshadi va iza xalau minhum va raja'u ila shayatinihim mu'minlardan xoli bo'lganda mu'minlar yo'q bo'lganda va o'zlarining shaytonlariga ru'asahum mana raislariga kattalariga qaytganlarida qalu inna ma'akum fid din biz dinda sizlar bilan birgamiz yo'limiz bir deydiz biz bittamiz deydiz bizning zamonlardagi eng achchiq gaplardan bittasi shu mashhur ulamolarning yo'llarini mashhur mazhablarni bunday fosiqlar munofiqlar o'zlariga mazhab qilib olishgan biz hanafiymiz deyishadi yo biz shofiymiz yo biz molikiymiz hambaliymiz deyishadi haqda bo'lganlarni bular vahobiylar bular adashganlar falomiston deydi eng achchiq eng yomon taraflardan bittasi shu innama nahnu mustahzi'un albatta biz faqatgina masxara quruvchilarimiz bihim bi izhari liman iymonni ko'rsatishlik o'zimizni dindor ko'rsatishlik bilan ularni masxara qilyapti xolos va foydalanib olyapti deydi ba'zi munofiqlar shunday ahli din bo'lgan insonlar ichiga kirib o'zini dindor ko'rsatadida ularni ichidagi ne'matlardan istifoda qilishadi keyin tashqariga chiqib aytadi men mana shu dunyoviy maqsadda bordim xolos dunyoni hosil qildim ularda ishim yo'q deydi